Iye, Shahzod, Yaxshimisan, do'stim? Bormisan? Yoningga bir iltimos bilan kelgandim. Xo'p, Yaxshi yomon kunlaringda yoningda bo'laman deganding, to'g'rimi? To'g'ri, tinchlikmi? Hozir menga pul kerak. Biznesim bankrot bo'lib qoldi. Iltimos, yoningda qancha bo'lsa ham berib tur. Men senga 6 oyda qaytaraman. Pul? Iltimos. Xo'p, hozir. Dadasi, sizni esingiz joyidami? O'zi bankrot bo'lib yotibdi. Nima qilasiz pul berib? Ketqizib yuboring, ayting ketsin. Xo'p. Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Sani ham uyingga borishi mumkin. Shuni ogohlantirmoqchi edim. Ha, mana turibdi. Mandan pul so'rovdi. Bermadim. Ancha sinib qopti shekilli. Hozir pul bersak, ertaga qanaqa qilib to'laydi? Ye, sal qoldi ya. Ya, men bunga pul bermayman. To'g'ri aytgan ekansiz, aka. Nima qilding? Do'stlaringni uyiga bordingmi? Taksi kerak emasmi? E, qo'shni? Xullas, shunaqa gaplar, opa. Ha, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli unda. To'xtang. Mana bu 2 yil davomida yangi mashina uchun yig'gan pullarim. Faqat hali yarmi. Shuni oling. Yo'q, opa, ola olmayman. Oling, ishlaringiz qachon yurishib ketsa keyin qaytarasiz. Chunki mahallaga ham ancha yaxshiligingiz o'tgan. Rahmat, opa. Ertaga ofisga kelib bilasizmi? Nimaga? Mumkinmi? Keling, opa. Marhamat. Uka, bankrot bo'lganga o'xshamaysiz-ku. Sizni boshqa maqsadda chaqirgandik, opa. Tushunmadim. Biz har yili qurayotgan uylarimizdan bittasini ehson sifatida munosib insonga hadya qilamiz. Kecha o'sha munosib insonlarni qidirib yurgandim. Va nihoyat topdim. Mana bu kecha menga bergan pullaringiz. Bu esa Modern House qurilish kompaniyasining Namozgoh City loyihasidan ikki xonali uyning kaliti. Marhamat. Voy, bu mengami? Oling, opa. Siz bunga munosibsiz. O'zingiz ijarada yasharkansiz, mashinangiz ham ijarada ekan. Lekin menga do'stlarim bermagan yordam berdingiz, opa. Buni ham meni nomimdan qabul qilasiz. Tayyor uylarimizni kadastr hujjatlari allaqachon chiqqan. Hozir chiqishingiz bilan qizlarimiz sizni nomingizga rasmiylashtirib berishadi. Rahmat sizga. Nima uchun do'stlaringni bir sinab ko'r deganingizni endi tushundim. Boshingga ish tushsa, eng avvalo yaqiningman deb yurgan insonlaringni eshigini taqillat. Ularni eshigi ochilmasligi mumkin, lekin sani ko'zing ochiladi. Shunaqami?